Bir ota kichkina o'g'ilchasini doktorga olib ketdi-da, doktorga qarab, doktor debdi, cho'ta mana shu o'g'ilcham palakat, biron bir so'z aytsa, bosh harfini aytmayapti-da, o'sha so'zni bosh harfini aytmayapti. Desa doktor ham tak, o'g'liga qarab, mana qara, oting nimasan desa, bola ham Urod debdi. Tushunmadim, Urod desa dadasi, yo, ismi o'zi Murod. Aytdim-ku sizga, biron bir so'z aytsa, bosh harfini aytmayapti. Ha, palakat, bu juda bir g'alati kasal ekan-a bu. Mana qara, Urod, ey Murod, bu dadang nima ish qiladi? Desa dadasi, to'xtang doktor, to'xtang. Men o'zim aytaman, doktor. Qayerda ishlashimni men o'zim aytaman. Men zam dekanman. Zam dekan bo'lib ishlayman.